O, ukalarim, bir narsani ko'rsataman, lekin сразу layk bosish esingizdan chiqmasa, omma boru. Mana buni omma boru yirtib yuboribdi boru modelni. Balmani Parij. Mana bularni qaranglar, ukalarim, mana bularni. Mana oralarini qarasanglar, nimalar qilgan. Короче, boru. Конкретный futbolka. Kiyganinglarda hamchi такой turadigan narsa bo'ladi bu, akalarim. Yangi mol. Sifatni qaranglar, скромный kiyadigan akalar uchun bu. Buni ikkinchi rangini ko'rsataman man sizlarga hozir. Ikkinchi rangi ham bundan zo'r bo'lsa zo'rki, bundan короче o'rnini bermaydi bu ham. Mana. Seriy rang. Lekin akalarim mana bularni yirtib yuboribdi domi bor. Har bir anaqasi o'zini otlari bilan. Materiallari bularni zo'r ekan. XB ekan bu, paxta. Yumshoq material ekan, paxtali. Lekin качество siga gap bo'lishi mumkin emas, akalarim. Haqiqiy sifat. Chempion. Ki yengilliklarimizni kelganda сразу ko'rsataveraman. Faqat sizlar layk bosishni esdan chiqarmanglar. Manzilimizni bilasizlar. Abu Sahri Center, 2 etaj, B20, Fiorenti Milano do'koni. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Charchamanglar, omadinglarni bersin.